Tabib qayerda, klinikadamisiz? Chiqing. E, doktor kuyov, keling. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Oling bu kasalingizni, menga sog'lom deb справка yozib bergan deysiz. Daltonikki bu. Oq qora kiyimni aralashtirib yuvgan. Xalatni dazmol qilmagan, skleroz, pulsiz nafas olmaydi bu, astma. Главврач ish bo'lsa hushdan ketib qoladi, anemiya bu. Ha, qudam yaxshimilar? Ovqat qilayotgan payt baxila kiymaydi. Telefon titkilab man давление qiladi bu. Mana kecha miyasi rentgen qildirdik, havas borgan kallasiga. Короче, mana oling kasalingizni, man ketdim. Soppa sog'lom odam topib olaman. Hey, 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 kuyov, скорый mashinga shoshmang, palataga kiring, gaplashamiz. Давай. Kuyov, miyangizda varikozingiz bormi? E? Odamni asabini gemolay qilmang, iltimos. O'zi sanatoriy sanatoriy aylanguncha mana bechorani olib chiqing, qon aylansin, anemiya bo'lmaydi. Oyida 100 ko'k bir vitamindan bering, astma bo'lmaydi. Главврач klinikada ishlataverib, грыжа qilgan bechorani. Yog'i? Ha, E, Ana ikkita медсестра kimdan topdilar? Singillaringiz. Buni pinset зелёнка larga tegaverib, nervini qilib tashlagan. Siz hali vitaminga boy qizim tashlab, boshqa kasalga borib sun'iy nafas bermoqchimisiz? Bu gapni dadasi eshitsa, sizga kelib свеча qo'yadi. Ana, oh, oh. Bormi og'riq, ha? Bormi? Aha, biz turaylik, buni kechasi ukoli bor edi. Qani, hayotinglar капельница day uzun bo'lsin, gripp shamollash ko'rmay yuringlar. Aptekaga ishlaring tushmasin, shprisga tushsinmasin. Qamatim izlang yorni yuzidan.